Top 3'te millionerlar tanlovi bo'lgan mashinani sanaversangiz. Hop. Top 3'te bo'lsa, men o'zim shaxsiy fikrimni aytaman. Birinchi o'rinda shak shubhasiz Rolls-Royce avtomobili. Rolls-Royce Phantom yokida Rolls-Royce Cullinan. Kimdirlar Cullinan, kimdirlar Cullinan deydi. Nimagaki bu avtomobil tezlik uchun emas, balki haqiqiy status uchun haydaladi. Любой millioner odamni garajiga bitta qarasangiz, kamida ikkita Rolls-Royce uchratishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchisiga men Mercedes-Benz Maybach avtomobil aytgan bo'lardim, S-Class yoki GLS farqi yo'q. Birinchidan, har kunlik haydash uchun ideal tanlov. Ikkinchidan, bu avtomobilni sizga beradigan komforti, qulayligi juda ham yuqori darajada bo'ladi. Uchinchidan, bu avtomobilimizning yagona fishkasi siz emas, balki sizni shofyoringiz haydaydi. Orqada siz ishlaringizni qilib ketaverasiz. Biznes rejalar uchun ham ideal tanlov. Uchinchisiga, endi shuncha luxury avtomobilingiz bo'lgandan keyin bitta sportivnisi bo'lmasa ham bo'lmaydi. O'shuning uchun Porsche 911 GT RS avtomobil aytgan bo'lardim. Millioner bo'lasizmi, plyus ko'p bo'ladimi? Haydash hissidan voz kechmaydiganlar uchun bu ideal tanlov. Kech payt ishdan charchab kelganingizdan keyin bitta shu garajingizda 911 olib chiqib, shuni bosib keladigan avtomobillar. Bu meni o'zimning shaxsiy fikrim edi. Endi sizning fikringiz shu top 3 taning ichida yana qaysi avtomobil bo'lishi mumkin? Fikringizni izohlarda qoldiring. Videoga like bosib, bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.